Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Mirzo Ulug'bek tumani kengashi mustaqillikning 30 yillik bayrami munosabati bilan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida bayram tadbirini tashkillashtirdim. Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi Ekobog' hududida o'tkazilgan bayram tadbirida turli soha vakillari bo'lgan ko'plab fuqarolar ishtirok etishgan. Haqiqatan ham asrlar davomida orzu qilingan mustaqillik yetib, O'zbekiston o'z davlatchiligini qurib, o'zini iqtisodiyotini rivojlantirishda, xalqqa farovon qilishda, butun dunyoda tenglar ichida teng bo'lib turib, rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirib borishda katta qadamlar qo'yib boryapti. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Mamlakatda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar, bunyodkorlik ishlari, baland-baland imoratlar, chiroyli yo'llar, hammasi O'zbekistonni o'zini mustaqillik yo'lidan ketayotganini ko'rsatib turibdi. Tadbirning rasmiy qismida so'zga chiqqanlar so'nggi yillarda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlarga to'xtalishar ekan, ularning ortga qaytmas tus olganiga urg'u berishdi. Bugungi kunda UzLiDePning ustuvor vazifasi quyidagilar ekanligi ta'kidlandi. Inson, uning hayoti, erkinligi, qadr-qimmati, ehtiyojlari va manfaatlari yo'lda istiqildan xizmat qilish, jamiyatning barcha faol qatlamlarini yangi O'zbekistonda birgalikda yuksalish sari g'oyasi atrofida birlashtirgan holda 3-chi renessans poydevorini qo'yish borasidagi ulkan ishlar hissa qo'shish. Mamlakatimizda so'nggi yillarda keng qamrovli islohotlarni amalga oshirilishi, sotsial sohada, ijtimoiy sohada, ishlab chiqarishda turli sohalarda bo'layotgan o'zgarishlar O'zbekistonning oldiga qo'yilgan maqsadlarning ulug'ligini qisqa paytda, tarixan qisqa paytda katta bir yutuqlarga yetishimizni tasdiqidir. Biz o'ylaymizki, mamlakatimizni olib borayotgan keng qamrovli islohotlarni davom ettirish, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiligida bu ishlarni o'zini mantiqiy natijasiga olib borish bizni pirovard maqsadimiz. Mirzo Ulug'bek tumanidagi mahallalarda istiqomat qiluvchi fuqarolar bo'layotgan o'zgarishlarni kuzatib, ularni e'tirof etib kelishmoqda. Jumladan tadbirkorlar va yoshlar uchun yaratilgan imkoniyatlar alohida eslab o'tildi. Tadbirkorlarga berilayotgan yengilliklar va bo'layotgan har qanday yengillikdan yoshlarimizni ko'proq rag'batlantirish, yoshlarni hayotga tayyorlash, ular bilan olib borilayotgan ishlar to'g'risida partiyaning olib borgan o'z dasturi ustida ishlayotganligi biz uchun juda katta yutuqlarimiz manbai bo'lib hisoblanadi. Bu yutuqlarni sarhisobi hisobida bugungi bayram nashidasini birgalikda Liberal Demokratik Partiyasi a'zolari barcha aholi bilan birgalikda o'tkazishni o'ziga katta sharaf deb biladi. Bu albatta bayram tadbiri edi va u albatta bayram kayfiyatida qo'shiq va raqslar hamrohligida davom etdi. Qiziqarli dastur yig'ilganlarda iliq taassurot qoldirdi. Tadbirda qiziqarli konsert dasturlari, o'yinlar va har xil turli tomoshabinlarni jalb qiluvchi dasturlar joy olgan. Men o'zim ham qiziqarli tadbirda qatnashdim. Mana kichkinagina sovg'ani yutib oldim. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasiga mana a'zo bo'lganimdan 1 yildan oshgan bo'lsa, mana shu 1 yil vaqt mobaynida O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi har bir tadbirlarida, yig'ilishlarida faol qatnashib kelyapman. Bu O'zbekiston tadbirkorlarni rivojlantirish demokratik partiyasi hisoblangan. Tadbirkorlarni rivojlantirish bo'yicha har qanday ishlarni amalga oshiryapti. Hammani Mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. Butun O'zbekistonni, Samarqanddagi qarindoshlarimga hammasiga salom. Butun O'zbekistonga sog'lik salomatlik tilayman. Bu yerda o'tayotgan tadbir juda zo'r o'tayapti. Sovg'alar berishyapti. Hamma quvnoq. Bu tadbir menga juda ham yoqdi. Konsertlari, o'zining raqslari bilan, har xil konkurslari bilan juda ham bayram yoqyapti.